Boq aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, nima gap, tinchmi? Tinch aka. Mana bu Elparvar obunachilariga bitta Kobaltdan обзор qilmaymizmi, aka? Обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum, Elparvar Jim avtokredit obunachilari. Bugungi kunimizda Kobaltlarimiz 19 dan 25 gacha bor. Mexanika, avtomat, gazli, gazsiz, yurgan пробег lari ham 20 mingdan 70 minggacha bor. Boshlovlarga keladigan bo'lsak, 1,5 mingdan 2200 gacha bor boshlovlar. Oylik to'lovlari 3 million 600 dan 4,5 milliongacha bor oylik to'lovlari. Kelaverasizlar, biz Elparvardamiz, har doim xizmatdamiz. Yana bitta narsa, bizada трейд-ин xizmati ham bor. O'zinglar minib yurgan eski mashinalarni olib kelsalaring, chiroyli baholab olib qolib va tanlagan mashinalarni chiroyli baholab beramiz. Xo'p, aka, Elparvar nechta joyda bor? Elparvar bitta joyida bor. Sergeli mashina bozoriga yetmasa chap qo'lda. O'zgarish tarafdan kelganda, shahar tarafdan kelganda. Rahmat, Shuhrat aka. Musayevniki. Rahmat, aka.